Yo'q, kerakini sen qopda. Nima gap? Berey 118. Boshqa ko'pda so'z Manancha ber olsa olsa ketdi. Mana dalil deb aytib qo'ydim. Qiynalib qoldim. Siz ham bular qiynalib qoldi. Ketdi o'zi bersin. Ya qayrini qo'yib berasiz aka? 1000 so'm pul qo'yib berasiz aka? Ha? 20 degan. Mana 1000 so'm, 1000 so'm. Bor. Bo'ldi. Endi mana. Bor. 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 Her rahmat, turib tursangiz 20 ham beradi dedim. 119 ming ketdi unaga. Aka. 119 ming ketdi. Bozordan oldi aka. 26 dekabr 2021-yil No'xat mol bozori aka. Assalomu alaykum do'stlar, kanal ko'ruvchilari. No'xat mol bozorida mana ушул uydu баа болуп атат. Бүгүн 26 dekabr 2021-yil. Туугандар, ушул уй эне баласы менен 128 миңге чыгыптыр. Жакшы уй экен. Сиздер көрүп туруңуздар, мал базарды, богоз уйларды, кунажындарды тартып өтөм. Сиздер биздин каналдан алса көрүп туруңуздар. Канча деп атыптыр ушул уйду? Канча деп атасыз ака уйду? 140 миң ками бар, аз эмас. 140 миңби? Баласы ургачыбы? Эркек. Эркек. Базар канча беришти ака? Эми кирдик, ал бага саганыбыз жок, биз жакта азман ишибиз бар. Болду экен. Сүт канча берип калат ака? Жакшы бакса 15 литр, жетпесе эми 13-14 бар. 13-14 бар дейт мына. Ака, кудай турса ишине салган. Базарга чыгыш. Малга гарантия дейт. Көрүп туруңуздар туугандар, мал базарды. Баа болуп калган жерлерден реалдуу балдар. Канча деп атасыз ака эне баланы? 150. Баласы ургачыбы? Ургач экен. Сүт канча берет ака? Канчанчы баласы? 5-чи баласы экен, 10 литр сүт берет экен. Мынакей. Көрүңүздөр. Богоз бекен а була? Канча деп атыптыр? 130 деп атат экен. 130 миң деп атыптыр. Богоз үйдү 130 миңге деп атыптыр. Канча болду экен ушул уй? Баа болуп атат окшойт, а? Сүттөр ооруп калыптыр. Канча баа болуп атат экен? Канча болуп атат? Канча деп атыптыр өзү? 90 дейди. 90 миң деп атыптыр ака. Ушул уйду. Ака, күчтүүсү баа болуп атат. Mashinaga olib chiqaylik. Кайсы баа болуп атат ака? Sotilib ketdi. Канчага кетти ушул? 92 миңге кетти мына. Герефорд экен. Баласы эркек экен. Bor. 1000 so'm nima bor aka, bor aytma. Qaysi ketdi aka? Ha? Qancha ketdi aka? 81 ming. 81 mingga ketdi. Bolasi urg'ochi ekan, ha? Erkek. Erkek. 81 mingga bo'ldi. Mayli, yeysan ekansan. O'zim chopib berardim. Qaysi bola bo'ldi aka buni, bratanlar? Bilasiz. Mol olasiz aka. Mol olaman, sana pul beraman, mol olaman. 1,5 sana pul emas. Bana 1,5 so'm pul. Qancha berdingiz shunga? 101,5. 101,5 ming berdi unaga. Balasi urg'ochimi? Qanchachi bolasi? Ikkinchi bolasi. Bishkekdan kelgan. Ha, Bishkekdan keldi. Molga garantiya deydi. Ya garantiya bermanglar qo'y. 5 mingdan kimga bo'ladi? Yo'q, sut eng kami 6 litr. 101 ming jarım. Oldu 106 nima? 101 mingga o'sa oldi. Yaxshiroq oling tash odam. Ya o'zim olgan olib pasaynachi. Mana shuni yaxshiroq oling. Ichirchi deydi-ku. Boshqaga sotasiz. 25 ga boshqaga sotasizmi? Aytib qo'ying bo'lmasa. Ya qaysi bog'da ekan? Oshirib qo'yaylik, tam boshqaga sotib ol. Ol. Odamdan odam foyda qilish kerak, bir joyda odam. 125 ming. 122 ga emas, 123 ga sotasizmi? O'g'li bola 125 ga sotasizmi? 125 sotasizmi? 125 sotasizmi odash? 125 sotasizmi? Мынага достор, жанагы уй 125 миңге чыкты мынага. Баласы ургач экен. Кызыл. Баа болған жерлери. Ке, сиз канчада атасыз ака? Молду. 150 миң кем. Баласы ургачыбы? Эркек. 150 миң кем бар. Канчанчы баласы? 6. Сүттү деле жакшы берет окшойт, а? Сүтү кандай берет? 12 литр сүтү. 12 литр сүтү бар экен. Qoch, qoch. Чоң экен. Ушуну 100 миң деп атыптыр. Yo'q, yo'q, bu yemi. Ulan mükemmel odam deydi. Balası erkek ekan. Ha, urg'ochi? Urg'ochi ekan balası. Ушул эне балага 87 миң берди. Баласы эркек экен, а? Эне баланы канчада атасыз? 60 деп hozir. 60 миң. Баласы ургач экен, а? Баласы ургач. Канчасы ургач ака? 2-3 литр сүтү бар. 2-3 литр сүтү бар. Базар сурадыбы? Жок, 50 ге барып атат. 50 ге барып атат. 50 миңге барыптыр. Ака өзү экен. Ка баасын айтып коеюн. Бирөөдүкү экен, тартпайбыз достор. 120 миң кем бар экен. Баласы ургачыбы? Ургач экен мына. Бир адам эгеси эркек дейт. Түзүк экен. Ya канчага чыкты баягы уй? Канча? Баягы кызыл. Карабадым. Эми келди. 135 миң, э? Ана кызыл уйбу? 150 беришим керек. 135 ге берasiz. Ya канча бердиңиз ака? 135 миң. Ака 135 миңге чыкты жанагы. Базардын алды болуптур. Ака 115 миң берип атат экен ушул. Досту экен ал ака. Баласы ургачы экен, а? Эркек экен, а? Ака. Идиши дагы өтө чоң экен.